Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi obyektimiz Sergeli tumani Beruniy mahallasida joylashgan 2,5 sotuv 6 ta xonali yevro hovullarimiz. Mana oldi fasadlarni ko'rib turibsizlar. Mana shu 2 ta tushgan yevro hovullarimiz. Kelinglar bittasi bilan tanishamiz. Qani ketdik. Mana hovlimizga kirib oldik. Kirganimiz bilan oldi fasadni ko'rib turibsizlar. Shohona uslubda remont qilingan, oppoq travertin ishlatilgan. Kirganimizda mana shunaqa katta naves bor. Mana shu darvozadan kirganda 2 ta bu yoqiga 3 tagacha mashinaga parkovka joyi bor. Bu yoq burchida yozgi oshxona, bu burchagimiz yozgi hojatxona bor. Oshxona bilan tanishadigan bo'lsak, bu yerda mana gaz plita, bu yerda rakvina, bu yerda mangal, bu yoqda mana qozon o'choqli qilingan haqiqiy letni kuxnya. Bu yoqda yozgi hojatxona. Mana tayyor. Zeleniy zonalarimiz 2 ta tomonga qilingan. Bu yoqda hamda mana bu yoqda manzarali gullar ekib qo'yilgan. Mana ana endi kelinglar ichkari bilan tanishtiramiz. Qani ketdik. Kirishimiz bilan bitta hol bor. Bu yerda ham o'tiradigan joy qilsangiz bo'ladi, chunki hol juda ham kenggina. Bu yoqda mana televizorga joy qoldirilgan. Hol bilan kuxni ham mana shunaqa kafel qilingan. Uyimiz isitilishi mana shu to'qli pol hamda plyus mana shu radiator bo'ladi. Hamma xonalarga qilingan. Bu yerda mana kuxni bor. Kuxniga kiramiz. Mana kuxni ham juda ham keng, mebelga tayyor. Kuxni ham mana kafel qilingan. Ro'parada mehmonxona joylashgan zal. Zaldan orqa hovlichiga o'tsangiz bo'ladi. Mana orqa devor. Zaldan chiqqanimizda yonida bitta spalniya bor. Spalniya. Bu yerda birinchi qavatda umumiy sanuzel joylashgan. Mana podvalga faqat uy ichidan tushsa bo'ladi. Keling, podvalga ham tushib ko'ramiz. Podvaldan bitta katta keng xona. Bu burchakda uyi isitish tizimi qo'yilgan, dux kontrli kotel, mana granitni qilib mana shu burchakka taxlangan. Havo aylanishi mana forchka qilingan hovliga. Mana podvol bilan tanishdik, ana endi ikkinchi qavat bilan tanishamiz. Qani ketdik. Mana ikkinchi qavatga ko'tarildik. Ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda o'ng qo'lda ikkinchi qavatda umumiy sanuzel keladi. Umumiy sanuzel. Bu yerda bitta xonamiz bor. Yorqin abo'ylar, yorqin ranglar ishlatilgan uyga. Bu yerda bitta katta gastinlik bor. O'tirishlar juda ham keng. Boy aytib o'tganimdek, hamma xonalarga mana shunday radiator qilingan, plyus to'qli pol. Buni yonida bitta spalnikimiz bor. Bu spalnikimizdan chiqqaningizda, bu yerda roditelskiy spalnik. Buning ichida sanuzel joylashgan. Xonaning ichida joylashgan sanuzel. Bu spalnikimiz balkoni bor, hovliga qaragan. Hovlining tepadan ko'rinishi ko'rib turibsizlar, juda ham keng. Eslatib o'taman, hovlimiz Sergeli tumani Beruniy mahallasida joylashgan, 2,5 sotik, yonida ham xuddi shunaqasi bor. 6 ta xona plus katta hol, podval, kuxnya.
va 4 sanuzel. 2 oshxona joylashgan, 100% pishgan g'ishtdan qurilgan, sifatli xom ashyo ketgan. Hovli haqida fikr mulohazalar bo'lsa, qanaqadir fikrlar bo'lsa, bemalol kommentariyada qoldiringlar. Narxlari opisaniyada yozilgan, opisaniyani qarasanglar, narxlari, telefon nomerlari hammasi yozilgan. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.